Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Boshlang'ich arab tili darslarimizni davom ettiramiz. Biz o'tgan darsda ta harfi bilan tanishib o'tgan edik. Bugungi darsimiz esa nun harfi haqida bo'ladi. Darsimiz davomida nun harfining yozilishi, talaffuzidagi qoidalari, o'qilishi tushuntirib o'tiladi va o'tgan darsning vazifasi tahlil qilinadi hamda yangi dars vazifasi beriladi. Nun harfining imlosi. Nun harfining so'z boshidagi va so'z orasida keladigan ko'rinishlari ta harfiga o'xshab, satr ustida yoziladi hamda ta deb yoziladi. Faqat nuqtasi bitta. O'tgan darsda ta'ni qandoq yozgan bo'lsak, bugungi darsimizdagi harf ham xuddi o'shandoq yoziladi. Faqat nuqtani bitta qo'yamiz, ikkita emas. So'z oxiridagi hamda alohida ko'rinishlari satr ustida boshlanib, satr ostida davom etadi. Bu ko'rinishlar ham o'tgan harflarimizdagi ro va za harflarining ko'rinishlariga o'xshaydi. Faqat chap tomondagi chizig'i teparoqqa ko'tarilgan. Birgalikda yozib ko'ramiz. Birinchi ko'rinishi. Ustiga bitta nuqta qo'ysak, n harfi bo'ladi. Mana shunday. O'tgan darsda bu shaklni tushuntirgan edik. Katakning burchagiga o'ng tomon pastki burchagiga moslash kerak degan edik. Bu ko'rinishi esa ikkita katakning orasidagi burchaklariga moslanadi. Va ustiga bitta nuqta. Mana shunaqa. Uchinchi ko'rinishi esa zay harfi, ro harfidek boshlanadi. O'ng tomondan satr bo'ylab chap tomonga to'g'ri chiziq. Ozgina tepaga chiqamiz hamda pastga yarim aylana shaklida. Mana bunday qilsak ro harfi bo'ldi. Mana shu chiziqni tepaga davom ettirsak nun harfi bo'ladi. Ustiga bitta nuqta qo'yamiz. Nun harfining ko'rinishi bo'ldi. Alohida ko'rinishi ham xuddi ro harfidek, zay harfidek boshlanadi, faqat chap tomoni tepaga ko'tarilgan. Mana ro harfi bo'ldi. Endi ozgina chap tomoni tepaga ko'tarsak nun harfi bo'ladi. O'rtasiga bitta nuqta qo'yamiz. Mana shunaqa ko'rinish. Nun harfining talaffuzi. Nun harfining talaffuzi o'zbek alifbosidagi n harfi talaffuziga o'xshash. Ya'ni bizda n harfi qandoq talaffuz qilinsa, arab tilidagi nun harfi ham xuddi shundoq talaffuz qilinadi. Faqat arab tilida sukunli nun harfida 4 tagacha qoida bo'ladi. Birinchi qoida yashirish qoidasi. Bu tajvidda ixfo deb ataladi. Ikkinchisi almashtirib yashirish, iqlob deb ataladi. Uchinchisi bildirish, izhor deyiladi. To'rtinchisi ikkilantirish yoki kirgizish deb ham tushunsa bo'ladi. Bu esa tajvidda idg'om deb ataladi. Mana bu to'rtta terminlar tajvidda ishlatiladigan, mana bular esa ularning tarjimasi xolos. Biz sizga soddaroq qilib tushuntirish maqsadida mana bu so'zlarni tarjimasini aytyapmiz. Biz ushbu darsimizda faqat birinchi qoidaga to'xtalamiz. Qolgan 2-chi, 3-chi va 4-chi qoidalar bu darsda tushuntirilmaydi, chunki ular bugun o'qiydigan matnimizda kelmagan. Yashirish, ixfo qoidasi. Nun harfi sukunli bo'lib, ya'ni nun harfining ustiga sukun kelib, undan keyin 15 harfning biri kelsa, ya'ni 15 ixfo harflarining biri kelsa, nunni o'sha harfning chiqadigan joyiga yashirib, dimoq bilan o'qish. Ozgina cho'zish ham kerak. Mana shunaqa qoida. Bu qoidani xohlasangiz yodlab oling va bu ixfo qoidasi deyiladi. Tajvidda ham xuddi shunaqa kelgan. Biz qoidani qanday ishlatilishini bilsak bo'ldi. Maqsadimiz ko'rgan narsamizni to'g'ri o'qiy olish. Unchalik qoidalarga berilmaslikni tavsiya etaman. Harflarni tugatgandan keyin xudo xohlasa qoidalarga ham navbat keladi. Mana qaraymiz. Mana bu yerda n kelyapti, uning ustida sukun, undan keyin t harfi. T harfi 15 ixfo harflarining biridir. Bu o'rinda 15 ixfo harflarini keltirib, sizga qoidani qiyinlashtirish niyatim yo'q. Shuning uchun hozircha biling, T harfi 15 ixfo harflarining biri deb. Demak, N sukun bo'lib, undan keyin T harfi kelsa, N ni mana shu T ning chiqadigan joyiga yashirib, ozgina dimoq bilan cho'zib o'qish kerak. Oddiyroq qilib aytsak agar, mana shu N tovushini chaynalib talaffuz qilasiz. Demak, mana shu yerda anta deb talaffuz qilish kerak. Mana shu yerdagi n tovushi ozgina chaynaladi.
NG'ga o'xshaydi, G tovushi chiqmaydi. Ozgina N'ni chaynalib, tilimizni ko'tarib, tanglayga yopishtirmasdan orada ushlab turib aytishimiz kerak. Anta. Anta. Keyingisi ham shunaqa. N sukun bo'lib, undan keyin yana T kelyapti. N'ni talaffuzini ozgina chaynalib, ixfo qilib o'qish kerak. Antum. Antum. Deb o'qiladi. Aslida fonetika, tajvidlarda chaynalish, nigaga o'xshatish degan terminlar yo'q. Men shunchaki sizga o'zimizning tilda tushuntirmoqchiman va bu narsani o'zingiz shunchaki tushuning va shundoq ekan deb tushuntirishga harakat qilmang. Endi xuddi shundoq, T-ning o'rnida mana bu qolgan 14 ta harfning biri kelsa, yana N chaynalib, ixfo qilib talaffuz qilinaveradi. Endi esa o'tilgan harflar qatnashgan so'zlarni o'qiymiz. Birincisi, a, n, sukun. An, an. İ, n, sukun. İn, in. Z, i, n, sukun. Zin, zin. N, a, m, sukun. Nam, nam. T, a, r, i, r, sukun. Terir, terir. A, N, T, A. N üstünde sukun, ondan keyin T kelyapti. Mana bu yerda N harfi ixfo bo'lishi kerak. Anta. Anta. Keyingisi. N, I, M, sukun M'de çözüladı. T, A. Nimta. Nimta. A, N, sukun ixfo bo'ladi. T kelganligi uchun. T, U, M, sukun. Antum. Antum. Shu yerda ixfo qoidasiga yana qo'shimcha qilib aytaman. N harfining talaffuzi o'zi tilimizning uchini muqobildagi tepa tanglayga yopishtirsak N chiqadi. Tilimizning uchini shundoq tepaga to'g'ri ko'tarsak va tanglayga yopishtirsak N harfi chiqadi o'zi. N, N deb ko'rsangiz, masalan, tilingizning uchi tepaga yopishyapti. Ixfoda mana shu narsa til tepaga yopishmasligi kerak. Til tepaga yaqinlashsa shunda ixfo bo'ladi. Ya'ni tilimizni o'rtada tanglayga yaqinlashtirib talaffuz qilsak agar N ixfo bo'ladi. Antum. Antum deganda N talaffuzida til tepaga to'liq yopishmayapti, yaqinlashyapti. Antum. Ixfo qoidasi oddiy qilib aytganda shunaqa narsa. Keyingisi N, I, M cho'zamiz. T, U, M cho'zamiz yana sukun bo'lgani uchun. Nimtum. Nimtum. N, A, Z, I, Nazi, R, U. Naziru. Naziru. A, M, A, R. Sukun. Mana bu yerda yo'g'onlashtiriladi. Keyin N, A. Amarna. Amarna. Keyin o'tgan darsda aytgan edikki, sukundan oldingi harakatga urg'u beramiz. Mana bu yerda urg'u ham bor. Amarna bo'ladi. U, M, I, R, sukun, N, A. Umirna. Umirna. Eslatib o'taman, R harfi sukun bo'lib, undan oldin I kelsa, R harfini yumshoq talaffuz qilishimiz shart. Umirna. Umirna deb. Keyingisi, M, A, R, A. Ro bo'ladi, R sukun. Mana bu yerdagi R ikkalasi ham yo'g'on bo'ladi. N A. Maror N. Maror N. Keyingisi A M sukun cho'ziladi. R A ro bo'ladi, R sukun. N A. Amror N. Amror N. Keyingisi N A Z sukun cho'ziladi. N A Z A. Naznaza. Naznaza. T A Z A taza. N sukun. Keyin T harfi bo'lgani uchun mana bu yerda ixfo. T A R A ro. Tazantaro. Tazantaro. A M I N sukun. Keyin T harfi T bo'lgani uchun mana bu yerda ixfo. U M sukun. Amintum. Amintum.
Kengisi. T-A hamza sukun tutuq belgisi. Toxtash. M-A-N-U. T-M-A-N-U. T-M-A-N-U. Endi esa ketma-ket o'qib beraman. An. An. In. In. Zin. Zin. Nam. Nam. Terir. Terir. Ante. Ante. Nimte. Nimte. Antum. Antum. Nimtum. Nimtum. Naziru. Naziru. Emarna. Emarna. Umirna. Umirna. Marorna. Marorna. Emrorna. Emrorna. Neznaze. Neznaze. Tezentero. Tezentero. Amintum. Amintum. Te'menu. Te'menu. Bana şunu. Ve bunu 10 martadan kam okumasını istedim çıkartmayalım. Şimdi ise oturduğun ders vazifesini tahrir edelim. Birinci söz. T harfinin birinci kuruluşu. Çünkü T birinci geliyor. Üstüge atalımız. Ki M harfinin ikinci kuruluşu oradaki kuruluşu yani. Çünkü M harfinden aldım ham, M harfinden keyin ham bunda hoşuma. Üstüge sukun. Ken R, ken R'nin üstüge U. R harfinin ikinci kuruluşu çünkü M çap domonga kol uzatı yaptı. Ondan keyin ham ham domonga kol uzatıştı. Şunda temru bo'ldi. Keyingisi T harfining birinchi ko'rinishi va ustida A. Keyin R harfining orada keladigan, ya'ni ikkinchi ko'rinishi, chunki R harfidan oldin ham, R harfidan keyin ham harf bor. Qolaversa T harfi chap tomonga ulanadi. Keyin R ning ostiga I. Kendisi Z harfi ve üstüde A. Z harfinin birinci görünüşü çünkü Ro harfi çap tomonga ulanmaydı. Bana terize böyle. Kendisi M harfinin birinci görünüşü ve üstüde A. Kendi harfinin oradaki ladigen görünüşü çünkü ondan aldığım ham, ondan keyin ham harf var. Keyin ro harfining o'ng tomonga qo'l uzatadigan, ya'ni ikkinchi ko'rinishi chunki t harfi chap tomonga qo'l uzatyapti va ustida a harakat. Mana mt ro bo'ldi. Keyingisi z harfining birinchi ko'rinishi va ustida a. Keyin m harfining birinchi ko'rinishi chunki z harfi chap tomonga qo'l uzatmaydi. Üstüde A. Keyin T harfinin üçüncü ko'rinishi. Çünkü T harfiden keyin undosh yok. Ve T harfiden aldığım çap tomonga qo'lini uzatgan M harfidan. Üstüge U. Mana Z, M, T bo'ldi. Juda ham oson. Keyingisi. T harfining birinchi ko'rinishi va ustida A.
Keyin R harfining ikkinchi ko'rinishi chunki T harfi chap tomonga qo'l uzatadi. Ustiga sukun. Keyin esa M harfi M harfining birinchi ko'rinishi chunki birinchidan R harfi chap tomonga qo'l uzatmayapti va undan keyingi harf ham o'ng tomonga qo'l uzatmasligi kerak. İkincidən, M harfidən kiyin Z undaşı var. Yəni, bu ikələsi ulanış gərək. Mənə şübə. M üstü də A və Z üstü də A. Tar məzə doldu. Kim isə? Tar məzət. Tərəsək, bu da mənə şübə söz qoxşaydı, fəqat axırda T qoşulgan. Demək, mənə bunu özə, kim axırda T qoşulgan. T harfinin 4-ci qoşulışı. Çünki Z harfi çap tomonda ulanmaydi va T undosh sifatida eng oxirgi harf bo'lib kelmoqda. Ustiga sukun qo'yamiz. Mana shuni tarmazat. Keyingisi tarmazdum. E'tibor beramiz, bu ham xuddi mana bu so'zlardek. Ya'ni mana bu yergacha xuddi mana shuni yozamiz. Keyin esa T harfini olamiz. T harfining birinchi ko'rinishi chunki Z harfi chap tomonga ulanmaydi. Keyin esa M harfining 3-chi ko'rinishi chunki T bilan M ulanishi kerak va M so'zining eng oxirgi harfi. T ustida U va M ustida sukun. Mana shunday. Tarmazdum bo'ldi. Oxirgi so'z I deb yozishimiz kerak. Alifni yozamiz. Hamza qo'yib pastiga i qo'yamiz. Keyin tutoq belgisini qo'yishimiz kerak. Biz hozir sarfiy qoidalarga kirishmasdan shunchaki tutoq belgisini ishlatamiz. Tutoq belgisi alif, ustida hamza va sukun edi. Shunda mana tutoq belgisi bo'ldi. Mana shunday yoziladi, ulanmaydi. I bo'ldi. Keyin T harfi T harfining birinchi ko'rinishi chunki alif chap tomonga ulanmaydi va T dan keyin M bor. Ya'ni T ulanishi kerak. T ning ustiga A. Keyin M harfining ikkinchi ko'rinishi chunki M harfidan oldin ham M harfidan keyin ham undosh bor. M harfi ustiga A qo'yamiz. Keyin esa R harfining ikkinchi ko'rinishi chunki mim harfi chap tomonga qo'l uzatyapti. Va ro harfining oxirgi harfi. Ro harfining ustiga A qo'ysak bo'ladi. Mana shunday. Itamaro bo'ldi. Bu so'z boshqacha ham yozilishi mumkin, bunaqa ham yozilishi mumkin. Ikkalasi ham xato emas, ikkalasi ham to'g'ri. Ya'ni bizni kuzatayotgan sarf ilmini biladigan talabalar bo'lsa-da, bunaqa yozilishi ham bor. Darsimiz yakunida yana vazifamiz o'zgarmagan. Quyidagi so'zlarni arab yozuvida shakllantirasiz. Bugungi darsda siz bilan bo'lishmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.